Ko'rishimiz 420 ga 225 balandligi. Мойка larimiz ham, столешница larimiz ham российский lar. Taqimlari bor ichida mexanizmli. O'zi yopilib, vakuumli hammasi, mana. Bemalol ishlab, yaxshi ishlaydi, xudo xohlasa. И xonadonlarimiz ham 40 kilogacha постоянный ko'tarib tura olmaydi. Vaqtinchalik 50 kilo atrofida ko'taradi. Misol uchun, o'zimiz bilan chiqib sinab beramiz. Mana, bemalol mana oshiqchani qilasini ishlab xizmat qiladi, xudo xohlasa. Mana bu полка larimiz, сушилка larimiz bor. Buni alohida qo'yib beradiganimiz sababi, nima desa bo'ladi, qulaylik yaratish maqsadida pastroq tualetni bemalol ishlasa bo'ladigan holatda. 13 tarelka. Bunda mana artistlarimiz bemalol ishlaydi. Chinniki. Bu yerlarni gaz ballon qo'yib, mana bu keyinchalik qanaqa o'rnatib beradigan bo'ldik, gaz plitani shu orqali ishlaydi. Bu Narx navosi qanchaga tushadi endi, usta, uni ham aytib keting. Narx navosi endi, xudo xohlasa, 10 200 000 ga tushdi shuni o'zi. Material MDFmi, laminatmi, qanaqa u? Akril hisobda Turkiyaniki bo'ldi, akril dog' ushlamaydi, qo'lingizni ushlamaydi, mana bemalol. Silliq. Ancha muncha anaqa bo'lmaydi. Столешница mizdan chizim yetmaydi, yaxshisidan, xudo xohlasa. Ancha muddatgacha xizmat qilib beradi. Usta aka, siz rozimisiz? Uyga egasi. Ha, roziman. Qarab, o'zini narx qo'ymasam. Ya.